assalomu alaykum az az aziz obunachilar aziz yurtdoshlar va bizni musofichilikdan turib kuzatayotgan aziz yurtdoshlarimiz azizlar bugungi video roligimiz erkaklarning uyatli savollariga tibbiyot tomonlama javoblarni berib o'tamiz azizlar undan oldin esa bizni o'tgan videoroligimizdagi savolimizga to'g'ri javob topgan komentariya egalarini tomosha qilishingiz mumkin mana albatta ularni tabriklab o'tamiz bu savollarimiz bilan bizlar nima qilmoqchimiz bu bilan biz xalqimizni ha, tibbiyot tomonlama bilimini oshirmoqchimiz albatta bu bizlarga va sizlarga foydali bo'ladi degan umiddamiz unda azizlar mavzuni boshlamasdan oldin yana bitta savol berib o'taman bu rasmdagi kirayotganingiz qaysi organ albatta kommentariyaga yozib qoldiring va sizni kommentariyangiz keyingi videolarimizda chiqib boradi unda azizlar vaqtni cho'zmasdan mavzuga o'tsak qani ketdik azizlar savollarga javob berishni boshlaymiz unda birinchi savolimiz jins aloqat payti orgazmga erishmaslikning sababi nima yoki oddiy til bilan aytganda sperma suyukligini chiqmasligi nimadan buning sababi har xil bo'lishi mumkin eng ko'p uchraydiganlardan bittasini aytib o'taman bu albatta masturbatsiya ha azizlar masturbatsiya masturbatsiyaning sababi nima deb aytishingiz mumkin qo'lingiz qo'lingizni bosimi juda ham baland chem jinsiy aloqa partnyoringizni qiniga qaraganda shuning uchun masturbatsiya bilan kam shug'ullaning shuning uchun azizlar <laughs> bu masturbatsiya degan odatni zarar <laughs> odatni qilmasligingizni tavsiya beraman keyingi savolimiz qizlik pardasi necha santimetr <laughs> ichkarida joylashishi mumkin qizlik pardasi o'rtacha <laughs> bir santimetrdan sakkiz santimetrgacha uzoqligida joylashishi mumkin ichkarida keyingi savolimiz keyingi savol o'n santimetr jins olat bilan qizlik pardasini olsa bo'ladimi ha olsa bo'ladi aytib o'tganimdek uning uzoqligi ya'ni eng uzoq joylashishi u sakkiz santimetr siz o'n santimetr jins holat bilan qizlik pardasini yertishingiz mumkin keyingi savolimiz birinchi nikoh kechasi qizlik pardasi yirtilganda hamma qizlarda qon kelishi kerakmi azizlar qizlik pardasi yirtilganda hamma qizlardan qon kelmaydi ya'ni yuz foiz hamma qizda qizlik pardasi yirtilganda qon keladi degani emas ya'ni bu ba'zi bir qizlarda qon kelmasligi mumkin buning sababini aytib o'taman sababi har xil eng asosiylari bu qizlik pardasining o'ta elastikligi birinchisi keyingisi qizlik pardasidagi qon tomirlarining joylashishi yana bittasi qizlik pardasidagi teshikning kattaligi bu ham qizlik pardasi yirtilganda qonning kermasligiga yoki juda ham kam miqdorda kelishiga ge, sabab bo'ladi keyingi savolga o'tadigan bo'lsak azizlar keyingi savolimiz qizlik pardasi yirtilgandan keyin necha kungacha qon kelishi mumkin qon kelishi bir kundan besh yetti kungacha bo'lishi mumkin keyingi savolga o'tadigan bo'lsak qizlik pardasini tiklash mumkinmi mü? ha azizlar qizil pardasini tiklash mumkin bu geminoplastki deb ataladi keyingi savol erkaklarning moyaklari ya'ni moyak tuxumlari bittasi yuqorida bittasi pastda joylashishi bu patologiyami ya'ni kasallikmi yo'q azizlar bu kasallik emas normada chap tuxum ya'ni chap moyak o'ng moyakka qaraganda pastroqda joylashadi keyingi yettinchi savolimiz jinsi olat qiyshiq bo'lsa bu kasallikmi albatta bu jinsiy holatni qiyshiqligiga bog'liq agarda 30 gradusgacha qiyshiq bo'ladigan bo'lsa bu norma hisoblanadi agarda 30 gradusdan baland bo'ladigan bo'lsa qiyshiqligi bu kasallik buning sababli juda ham ko'p Peroni degan video rolik chiqarganmiz youtube kanalimizda albatta un utib ko'rishingiz mumkin u yerda jinsiy holatni qiyshayishi bo'yicha ma'lumot berib o'tganmiz keyingi savolimiz nikoh kechasi necha bor jinsiy e, aloqa qilish kerak ya'ni nikoh kechasi nechta marta jinsiy aloqa qilish kerak deb savol berishgan albatta e, bir marta ya'ni dekflaratsiya qizlik parrasini olgandan keyin iloji boricha qiz e, bilan ya'ni turmush o'rtog'ingiz bilan jinsiy aloqa qilmasligingizni tavsiya etamiz sababi bu qizga juda ham og'riqli bo'lishi mumkin va bu keyinchalik shu jinsiy hayotni jinsiy e, aloqani sizni jinsiy partnyoringiz xohlamasligi qo'rqib qolishi mumkin shuning uchun qizlik parasini olgandan keyin qizga tegmaslikni tavsiya etamiz keyingi savolga keladigan bo'lsak to'ygacha yigit qizlarga borishi kerakmi albatta buni tavsiya etmaymiz bu hech qanday qiyin jarayon ham emas va buning uchun qizlarga borish ham kerak emas albatta siz hozir qizlarga borib o'zingizga kerak bo'lmagan boshingizga tashlarni olishingiz mumkin bu degani nima ya'ni har qanday infeksiyalarni yuqtirib olishingiz mumkin ya'ni jinsiy aloqa bilan yuqadigan infeksiyalarni keyingi savolimiz birinchi nikoh kechasi asbob turmay qolishi kasallikmi yo'q azizlar agar birinchi <laughs> nikoh kechasi asbobingiz turmay qolsa bundan xavotirlanib tushkunlikka tushish shart emas buning sababi oddiy siz ruhan toliqasiz va ruhan toliqqandan tashqari fizik ham to'liqasiz kuni shu kuni albatta charchash bo'ladi va ko'p o'ylayversangiz ham sizda jinsiy holatning turmasligi kuzatilishi mumkin albatta dam oling tinchlaning keyin esa jinsiy aloqa bilan shug'ullanishingiz mumkin bo'ladi keyingi savolimiz homoladorlik payti jinsiy aloqa qilsa bo'ladimi ha jinsiy aloqa qilsa bo'ladi agarda homilador угрожающий bo'lmasa ya'ni homila tushish xavfi bo'lmasa unda ham hech qanday грубый harakatlarsiz qilishingiz kerak bo'ladi jinsiy aloqani keyingisi jinsiy holat sinishi mumkinmi ha ba'zilar jinsiy holat sinishi mumkin agar jinsiy jinsiyholat sinishi kuzatiladigan bo'lsa darhol tez yordamni chaqiring tez yordam kelguncha sovuq narsa qo'yib turishingiz kerak bo'ladi albatta yarim soatdan o'tmasligi kerak sovuqning turishi ham keyingi savolimiz beshga ke bir ya'ni masturbatsiya zararlimi masturbatsiya zararli albatta azizlar agarda haftasiga ikki martadan ikki martadan ko'p bo'ladigan bo'lsa bu masturbatsiya zararli bo'ladi har qanday asoratlarni olib kelishi mumkin aytib o'tganimizdek jinsiy aloqa payti orgazmga erishmasligigiz mumkin ya'ni sperma siqmasligi mumkin jinsiy holatni turmay qolishligi mumkin va boshqa asoratlarga ham olib kelishi mumkin azizlar bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz albatta bizni qo'llab quvvatlaysiz mana shu videomizga like bosasiz va komentariyaga o'zingizning fikringizni yozib qoldirasiz degan umiddamiz sababi bu videorolikimizni katta auditoriya ko'rishi uchun va bu ma'lumotlarni o'sib kelayotgan yoshlarimiz bilishi uchun albatta bizni qo'llab quvvatlaysiz degan umiddamiz jinsiy tarbiyangizni oshiring sog'ligingizga e'tiborli bo'ling sog' salomat bo'ling azizlar sizlar bilan doktor sabirov bo'ldi xayr salomat bo'ling